31 yosh. Shu yillar mobaynida vatanimiz gullab yashnadi. Xususan davlat tashkilotlaridan nodavlat tashkilotlariga bosqichma-bosqich o'tildi. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yilligi munosabati bilan nodavlat notijorat tashkilotlari Milliy assotsiatsiyasi tashabbusi bilan yangi O'zbekistonda El Aziz, Inson Aziz shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Davlatimiz mustaqilligini 31 yilligiga bag'ishlab, yangi O'zbekistonda El Aziz, Inson Aziz shiori ostida mana bugun O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlarini qo'llab-quvvatlash Milliy assotsiatsiyasi qashqadaryo viloyat bo'limi tomonidan davra suhbati o'tkazilyapti. Albatta davra suhbatiga barcha viloyatimizdagi nodavlat notijorat tashkilot vakillari, faol nodavlat tashkilot vakillari tashrif buyurgan. Bugungi kunda mana shu o'tkazilgan davra suhbatidan mana shu nodavlat tashkilotlari tomonidan amalga oshirayotgan ishlar, grantlarni amalga oshirish tartiblari va bir qancha shunga oid fuqarolik jamiyatini rivojlantirish borasidagi amalga oshirilgan ishlar to'g'risida fikrlar almashilib olinyapti. Davra suhbatida Qashqadaryo viloyati hokimligi, viloyat adliya boshqarmasi mutasaddilari hamda bir qator tashkilot rahbarlari va ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad nodavlat notijorat tashkilotlarining umumiy manfaatlarini ifodalash hamda himoya qilish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, davlat organlari o'rtasida samarali ijtimoiy sheriklik, ta'sirchan jamoatchilikka asoslangan hamkorlikni mustahkamlash borasida olib borilayotgan ishlar haqida aytildi. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qaror va farmoyishlarda bugungi kunda o'sha nodavlat notijorat tashkilotlari uchun keng imkoniyatlar, eshiklar ochilmoqda. O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlari Milliy assotsiatsiyasi tomonidan Qashqadaryo viloyatida faoliyat yuritadigan 5 nafar nodavlat notijorat faol nodavlat notijorat tashkilotlarimiz vakillari faxriy yorliq bilan taqdirlandi. Tadbir yakunida fuqarolik jamiyati institutlari rivojiga munosib hissa qo'shayotgan bir guruh nodavlat notijorat tashkilotlari vakillariga O'zbekiston Respublikasi nodavlat notijorat tashkilotlari Milliy assotsiatsiyasi kengashi tomonidan faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi. Bu esa kelgusida qilinadigan ishlar uchun munosib rag'bat bo'ldi.